Do'stlar, hozir men keyingi videoga tayyorgarlik ko'ryapman do'stlar. Keyingi videoda bizlar shaharda o'zim mana shahar quryapman, o'shanda video olamiz. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, hammadan birinchi bo'lib videolarni siz tomosha qilishingiz mumkin. Shuning uchun kanalga obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar do'stlar. Mana o'sha videoga tayyorgarlik. Bu ichida nimalar bor, bu kimniki, nima bu yerlar degan savol uchun ham javob beraman. Bu savolga videoda javob olasizlar do'stlar. Hammaga xayr, o'sha videoni kutinglar. Mana yaqinda tez orada Xudo xolasa ikkinchi kunga chiqaraman. Ikkinchi kun soat 3larda chiqadi bu video. Shunga tayyorgarlik qilinglar. Hammaga xayr, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar.